Mana aroq ichishni oqibati. Ilgari aroq ichgan odam jamiyat ichida yurgani uyalgan bo'lsa, hozir tug'ilgan kun to'ylarimiz aroqsiz o'tmaydi. Agarda biz Moida surasini 90 va 91 oyatlarga nazar solsak, u yerda aroqni harom qilingani aytilgan. Bunga qaramay, ba'zi bir insonlar: "Ey, men har kuni aroq ichmayman. Bir yilda bir marotaba yoki ikki marotaba ichaman. Unda ham do'stlarim xafa bo'lmasligi uchun" deyishadi. Yana bir toifa insonlar esa aroqni ichishidan oldin bir-birlariga baxt tilaydilar. Buni barchamiz bilamiz. Sababi bu endi biz uchun oddiy holat bo'lib qolgan. O'rta Osiyoda bir voqea sodir bo'lgan. Bir yigit uylanadi va uylangan kuni kechasi, ya'ni to'y o'tib bo'lgandan so'ng oshna og'aynilari bilan birga rosa aroq ichishadi. Yarim kecha kelinning yoniga kirish payti bo'lganda uxlab qoladi. Kelinning xolasi kiyovni izlab xonaga kirganda, kiyov bola bir do'stini quchoqlab yotgan bo'ladi. Shunda: "Ey kiyov, kelinning yoniga kiring" deb turtishganda: "Ey, men charchadim. Do'stim, tur, sen kira qol" deydi. Do'stlar, bu bir tarafdan kulgili, lekin bu naqadar achinarli holat. Bilasizmi? Birgina aroq insonni dayus qilar ekan. Ilgari bir avliyo o'tgan ekan. U avliyo har doim ibodatda ekan. Kunlarning birida shayton uni yoniga kelib, unga zino qilishni taklif etadi. U bosh tortadi. So'ng odam o'ldirishni taklif etadi. U yana bosh tortadi. Oxir xamir, ya'ni aroq ichishni taklif qiladi. Shunda bu odam: "Ey, shuni ichsam qutulamanmi sendan?" deb aroqni ichadi. Birozdan so'ng mas bo'lgach ko'chaga chiqadi. Bir ayolni ko'radi. U ayolni ortidan borib, unga tajovuz qiladi. So'ng u ayolni eri keladi. Ayolni, erini ham o'ldiradi va uxlab qoladi. Bu insonni o'sha davrning podshohi maydonga chaqirib, xalq oldida dorga osishni buyuradi. Buni dorga olib kelishganda yana shayton keladi. Bu shaytonga qarab: "Ey, sen meni shu holatga solding, endi qutqar" deydi. Shayton bo'lsa: "Mayli, bir shartim bor. Xudoni inkor qilasan va men seni qutqaraman" deydi. Bu odam rozi bo'ladi. Xudoni inkor qilgach, shayton ko'zdan yo'qoladi va bu odam nosishadi. Endi savol: bu odam zino qildi, odam o'ldirdi. Bu yetmagandek, o'limidan oldin Allohni inkor qildi. Bularni bariga nima sabab bo'ldi? Izohda yo'q. Tengdoshlariga o'xshab qo'yam yurib, hayajon deb kelib gapirishini xohlayman. Iltimoslardan yordam beringlar. Yarim yo'lda qolib ketmay, musofir yurtda qiynalib, sizlardan iltimos qilib so'rayman. Yordamingizni ayamanglar. Ertadan boshdagi tomirlari qisilib qolgani sababli boshiga kuchli jarohatlar olar ekanmiz. Sizlardan iltimos qilaman, yordam beringlar. Qo'lingizdan kelguncha men katta yigit bo'lib, Xudo xohlasa elimizga, yurtimizga munosib o'g'lon bo'lib voyaga yetib, yordam beradi. Inshaalloh, shukrlarga yetib.